Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 20-dekabrdagi 10-23 sonli qarori bilan tasdiqlangan tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini elektron onlayn auksion orqali berish tartibi to'g'risidagi nizom talablariga rioya etishi bo'yicha mas'ullar ishtirokida seminar o'tkazildi. Hozir shu haqda. Hammamizga ma'lumki, qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalarini berish hamda arxitektura qurilish ishlarini amalga oshirish tartib-taomillarini maqbullashtirish maqsadida qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalarini berish hamda arxitektura qurilish ishlarini amalga oshirish tartib-taomillarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2019-yil 26-avgustdagi 44-27 son qaroriga muvofiq Vazirlar Mahkamasi 2019-yil 20-dekabr kuniga tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun bo'sh turgan yer uchastkalarini berish tartib-taomillarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 10-23 son qarori qabul qilingan edi. Mazkur qarorga ko'ra 2019-yil 1-oktyabrdan boshlab joriy etilgan tartibga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahrida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalari tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun faqat E-ijro auksion savdo maydonchasida elektron onlayn auksion orqali beriladi. Jismoniy va yuridik shaxslarga yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimida aniq investitsiya majburiyatlari bilan birga yer uchastkasi va rejalashtirilayotgan qurilish obyekti to'g'risidagi ma'lumotlarni keyinchalik ularni elektron onlayn auksionga qo'yish masalasini belgilangan tartibda ko'rib chiqish uchun joylashtirish bo'yicha takliflar kiritish huquqi berildi. Shuningdek, qaror bilan tasdiqlangan nizomga ko'ra davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini elektron onlayn auksion orqali berish tartibiga so'zsiz rioya etilishi bo'yicha tizimli nazorat va monitoring amalga oshirish davlat xizmatlari markazlari, prokuratura organlari va adliya organlari tomonidan amalga oshirilishi nazarda tutilgan bo'lib, tizimli nazorat va monitoring yer uchastkasi materiallarini tayyorlash jarayoniga aralashmasdan yer elektron avtomatlashtirilgan tizim orqali amalga oshirilishi ko'rsatib o'tilgan. Shunga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 20-dekabrdagi 10-23 son qarori bilan tasdiqlangan tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini elektron onlayn auksion orqali berish tartibi to'g'risidagi nizom talablariga rioya etilishi bo'yicha mas'ullar ishtirokida seminar o'tkazildi. Seminar ochiq muloqot tarzida bo'lib, tadbirkorlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassis lardan javob oldilar. Shuningdek, hukumatning mazkur qarori ijrosi jarayonidagi mavjud masalalar yuzasidan takliflar bildirildi. Nizomiddin Polvonov 1979-yilda To'rtko'l tumani Ko'na To'rtko'l ovul fuqarolar yig'inida tavallud topgan qahramonimiz bolalik chog'laridanoq san'atga ishtiyoqi baland bo'lgan, bu mehr esa uni sahnalarga yetaklagan. Ustozlari Rahmatjon Qurbonov, Suvon Bertamat Yakubovlardan san'at sirlarini puxta o'rgangan. Hozirga kelib ham yurtimiz repertuarida 300dan ortiq kuy-qo'shiqlar hamda mualliflik ashulalari mujassam. Shu chalib muzika maktabda muzika fani bo'ladi. Shundan muzika o'qituvchisi bilan birgalikda chalib ashula aytganmiz. Shundan san'atga qiziqishim tobora oshib borgan. Undan keyin ustozlarga atazonga shukr etib, qolaversa atazon akamning shogirdi Ro'zimboy aka Latipov ixlos qilib, shuni yonida shogird yurganman. Hozirgi kunda pandemiya karantinda tayyorgarlik qilib turibmiz ashulalarni. Yangi ashulalarimiz ham Xudo xolasa rejalashtirib qo'yibmiz. Xudo xolasa karantin tugagandan keyin konsert, jonli ijro konsert qilamiz degan niyatimiz bor Xudo xolasa. Sog'lik bo'lsa shuni harakatda turibmiz hozircha. Elimiz, xalqimiz omon bo'lsin. Tez kunlarda bu karantindan o'tirib, Xudo xolasa prezidentimiz omon bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, ota-onamiz sog'-salomat bo'lsin. Biz san'atkorlar Xudo xolasa hamisha elni xizmatidan talmay, charchamay xizmatda bo'laverik.
Lavhamiz qahramoni 2016-yildan buyon Qosim Nurumbetov nomidagi madaniyat markazi direktori sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Bugun tuman madaniyati bo'limida Nizomiddin Polvonov qatorida 75 nafar xodim ish olib boradi. Ijod ahli karantin davrida ham samarali mehnat qilmoqda. Bu hozirgi kunda madaniyat saroyimizning ikinci etapi 7 aprel kuni boshlandi. Mana shundan hozir birinchi, ikkinchi qavatdagi koridorlar, to'garak xonalari, ma'muriyat binosi, rahbariyat binosi, ijodkorlar xonalari to'liq ta'mirdan chiqarilish arafasida bo'lib turibdi. Bu 4 kun tumanida Qoraqalpoq o'zbek san'atini, Xorazm san'atini rivojlantirish maqsadida mana shu sharoitlar yaratilganligi munosabati bilan ijodkorlarga bu sharoit ilhom bag'ishlayotir. Ya'ni o'zini ustida ishlab, yangi repertuarlar izlab, yangi qo'shiq, musiqalar yaratish bilan shug'ullanmoqda. Mana hozirgi kunda karantin davrida onlayn tarzda har bir to'garak rahbari, ansambl ishtirokchilariga mashg'ulotlar o'tkazilib borilmoqda. Bu bilan biz nima demoqchimiz? Bunda to'rtkilni san'ati, madaniyati aslida bor san'at, lekin hozirgi kunda uni sayqal berib, unga bir yaxshi muomalada bo'lib, shu san'atni rivojlantirishda ijodkorlarning ijodiy muloqoti, bir-biri bilan ham nafas, ham fikr bo'lib ijod qilish borasida ishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 5-dekabrda To'rtko'l tumanida Otajon Xudoshukurov saroyda Otajon Xudoshukurov nomiga boshlangan muzey tashkil qilindi. San'at muzeyi tashkil qilindi. Ana shunda hozir bu yerda muzeyimizda 1000dan ziyod Otajon aka ijodini bag'ishlangan eksponatlarim bor. Hammasi keluvchilar, tashrif buyuruvchilar qo'shni respublikalardan juda ko'p. Hozirgi vaqtda ana shu Otajon akaning ijodidan ana shunday kompakt disklarga o'rnatilgan 1000ga ziyod ashula aytgan Otajon aka Xudo shukurib. Ana shularni ishlab turibmiz ana. Shularni ustida hozir bu yerda men student paytimda Otajon akani shu Toshkentda joyda uyda yotib, hovlisida yotib o'qib studentchilik davrimni o'tkazganman. Mana shu olgan rasmlar ko'pchiligi Otajon akaning qo'llaridan olgan o'zimning rasmlarim men shu yerda qo'yilgan. Qo'l soatlari bor. Ana Rossiyadan kelgan haykalcha ana Otajon akamni nimasi turibdi shu yerda ishlanib kelgan o'zlarini o'rtoqlari hadya qilgan beri. Ana shular bor ana eksponatimizda hozir qo'shni Turkmanistondan ham kelgan insonlar bo'ldi beri shu muzeyni ko'ramiz deb tashrif buyurib. Otajon akani ijodini targ'ib qilish, kelgusi avlodga yetishtirib berish bu narsa bizlarni maqsad qilib qo'yganmiz. Joriy yil O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi hay'atining qaroriga binoan havaskorlik san'atini rivojlantirish va milliy qadriyatlarni tiklashdagi faol xizmatlari hamda yuksak ijrochilik mahorati uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Otajon Xudoshukurov nomidagi madaniyat markazi huzuridagi Navro'z folklor etnografik jamoasiga xalq havaskorlik jamoasi unvoni berildi. Ayni kunlarda esa folklor san'atini yanada taraqqiy ettirish, xalq ijodiyoti an'analarining qadimiy urf odatlarni saqlab qolish, yosh avlodni milliy urf-odat va qadriyatlarga sadoqat ruhida tarbiyalash, milliy madaniyat durdonasi bo'lgan folklor san'atini keng targ'ib etish yuzasidan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan havaskor va ijodkorlarni Navro'z folklor etnografik jamoasiga qabul qilish ishlari olib borilmoqda. To'rtko'l tumanida pilla barakali bo'lib, tuman pillakorlari bu yilgi pilla tayyorlash shartnoma rejasini vaqtida bajarishdi. Ayni pallada respublikamizning barcha nuqtalarida pilla topshirish ishlari avjida. Joriy yil To'rtko'l tumanining 10 ta ovul fuqarolari yig'inidagi 1850 ta xonadoniga 2782 ta kutub pilla urug'i tarqatilgan bo'lib, ozuqa manbai bo'lgan tutzorlar 491 gektar yer maydonida barpo qilingan edi. Bu ishlarga 91 nafar kasanachi hamda 131 ta fermer xo'jaliklari jalb qilingan.
Mana bugün Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida pillakorlarimiz tomonidan mana davlat oldidagi shartnomasini bajardilar. Bunda asosan mana yoshi katta, ya'ni tajribali onaxonlarimiz tomonidan shu qizlarimizga, ayollarimizga o'z tajribalaridan kelib chiqib, mana pilla kurtini, ipak kurtini boqishini, ya'ni xuddi parvarishlab unga qanday mehr berish, xuddi bola parvarishiday tarbiyalashni o'rgatib, pand nasihatlari bilan mana shu ipak kurtini qanday boqish kerak, ya'ni qaysi payt bularni tarbiyalash kerak, qaysi paytda bularni alohida qilib siyraklatish kerak. Ularning hammasini batafsil mana yosh ayol qizlarimizga tushuntirib, ularning tajribasidan kelib chiqib, mana shu ipak kurtlarimizni boqib mana shu darajaga yetkazdirdilar. Asosan mana ayol qizlarimiz 600 dan ortiq ayol qizlarimiz ish bilan band bo'lib 1850 ta oila xonadonlar mana shu ipak kurtini boqib o'z oilalariga daromadlarini kiritdilar. Biz asosan bundan juda xursandmiz, chunki ayol qizlarimiz karantin paytida ham bo'sh o'tirmasdan shu vaqtlarini shu mehnatga sarflab, shu ipak kurtini parvarishlab mana shu oilalarga daromad keltirishda mana o'z hissalarini qo'shdilar. Biz albatta bundan xursandmiz. Bu ayol qizlarimizga katta rahmatlar aytib qolamiz. Mana shu sabr toqat bilan, bardosh bilan, shijoati bilan shu mana katta mehnat evaziga shu darajalarga erishdilar. Biz bundan albatta xursandmiz. Shu fursatdan foydalanib barcha pillakorlarimizga charchamang, xormang deb qolamiz. Ahamiyatlisi belgilangan 153 tonna reja ortig'i bilan bajarildi. Bu yutuq albatta pillakorlarning mashaqqatli mehnati natijasida yuzaga keldi. Karantin davrida ham tinimsiz mehnat qilgan zahmatkashlarning kuchgan zafari bu. Bizlar endi shu men endi pensionerman. Shu bizlar oilaviymiz. Urug'ini chiqargandan 2 kelinim, nevara kelinim chiqardi. Shularga bosh ko'z bo'lib yuriyman. Ol endi ina bu pillani bo'lsa undan axtıqlarım var, kelinlerim var, bir iki kızlarım var. Şular bilen şu pillerini tutup verirse bize axt kıldık. Ne için? Aylıkını aşırız gerek. Benim özüm 40 yıl piller tutkanma. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Dasturimiz yakunida yana shuni eslatib o'tishni joiz topdik. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling. Shaxsiy gigiyena qoidalariga hamisha amal qiling. Unutmang, ayni damda sizning sog'lig'ingiz, yaqinlaringiz va bizning ham sog'lig'imiz demak. Yana efir orqali yaxshi yangiliklar bilan uchrashguncha.